Hammaga salom. Mening ismim Rajabov Jahangir. Men web dasturlash kursida o'qiyman. Hozir 4-oyda JavaScript, CSS o'rganyapmiz va 1-oy bizga sal qiyinroq bo'ldi. Kursaga chekda ekanman deganman. Takshin boshda qo'rqqanman, o'rganib bilaman, ki bola zo'r mendan. Men boshqa o'rganib bilmay qolaman. Qarasam ansat ekan, 3-4 darsdan keyin ansatlashib boshladi hammasi. Joralarim ham ko'payib boshladi danishib. Kursda o'tgan narsalarimiz maktabda az qatdi. Shuning mavzular bo'ldi. Shularda hech kim bilmagan narsalar men bildim, bu yerda o'rganib ketib. Darsda na o'tsa, mendan so'rayar adamma. Nima bo'ldi? Nechik bo'ladi deb. Padishga o'rgan, ichalar o'rgansan o'rgan. O'rgansang bo'ldi dedi. Variantni xavotiraman dedi. Opam o'rganganlarim so'raydi, o'rgan dedi. Seni o'qitamiz dedi, o'rgatamiz dedi. Hozirdan web dasturlash mukammal o'rganib, katta bo'yanda web dasturlashdan mukammal odam bo'lishsin.